qanaqa salom bersangiz, alini shu darajada olasiz. O'zingni bil, o'zgani qo'y. Har xil topadiganlar bor. Oyligiga yashayotganlar bor, 800 mingga uyini pulini to'lasin, chirog'ini to'lasin, ovqatini yesin. Sovg'a qil, savolni qarang. Ularga o'xshab do'zax ish qilish qolami? Dasturmonni olib, to'rtta burchagini tugib. Ha, o'sha yetdim de, har qarz otim bo'ladi, shunaqa ekan. Salom, menim ochmasmi ko'yni? Bu meni shaxsiy ishim so'rash. Men muxlislarimiz 90% zo'r, 10% ko'ra olmaydi deganlar. Men uyaladigan ayol emasman. Eting, eting. Men hayron bo'lib qoldim. Nega unaqa so'kishga menga loyiq odam bor? Loyiq bo'lmasa Dilfuz Ismoilov o'zidan shu gap chiqadimi? Muxlislarim ham so'kib tashlashdi. Boshqa narsa ham e'tibor qilmadim, yetmadi. Artsan-da, kelasan qo'lingdan kelishini bilaman. Qancha yil bo'lib kel, shunda pul berayotganda tiqaman deyapti. Ko'kragiga pul mashdi. Oborma. Ko'proq yana divizioniyadaman deb uje. Kesin-da. Mikrofon bilan bang, bang, bang. Xotiningni ko'rmaganmisan? Bu dedim. Tez YouTube ga kiring, chotki TV ga podpisatsiya qiling. O, YouTube ga kiringlar. Chotkiga.